Bundan bir qancha vaqt ilgari Samarqandda savdo majmuasi ichida sodir etilgan qotillik ijtimoiy tarmoqlarda keng tarqalib, ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan edi. Ya'ni erkak turmush o'rtog'ini xiyonatda gumon qilib, uni kuzatib borgan va begona erkak bilan uni mobil telefonlar savdo qiluvchi do'konda ko'rgach, har ikkisini pichoqlab o'ldirgan edi. Mazkur ish yuzasidan olib borilgan tergov harakatlari yakunlanib, ish sudda ko'rib chiqildi. Xo'sh, qotillikka qo'l urgan shaxsga qanday jazo berildi? Bu haqda muxbirimiz Azizbek Qurbonov so'z yuritadi. Samarqand viloyat sudi ochiq sud majlisi bugun sudlanuvchi tariqasida ishga jalb qilingan fuqaroning qilmishi ko'pchilikning e'tiboriga tushgan. U o'z xotini va yana bir erkakni ishqiy munosabatda bo'lganlikda ayblab, ularni har ikkisini vahshiylarcha pichoqlab o'ldirgan. Mazkur holat esa savdo majmuasida bo'lganligi sabab ko'pchilik bu qotillikka guvoh bo'lgan va uni tasvirga olib internet tarmoqlariga tarqatishgan. Sud ish hujjatlarini taftish qildi, tomonlarning guvohlarining ko'rsatmalarini tingladi. Muzokara vaqtida prokuror sudlanuvchiga nisbatan 25 yil ozodlikdan mahrum qilish jazosi berilishini so'radi. Jabrlanuvchilar esa ko'proq muddat berish kerakligini aytdi. Sud barchaning muzokaralarini eshitib bo'lgach, sudlanuvchiga oxirgi so'zni berdi. Men o'zimni o'sha kuni yo'qotib qo'ydim, jahl ustida o'zim bilmay qoldim. Hech bunaqa holatga umrim bilan 43 ga kirgan bo'lsam, men umrimda 43 yoshimga kirib bu holatga tushmaganman. O'sha kun jahl ustim o'zimni yo'qotib qo'ydim. Men qilgan ishimdan qattiq pushaymonman. Shundan so'ng maslahat xonasiga kirdi. Biroz vaqt o'tgandan keyin sud hukm o'qidi. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Ustonov O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 97-moddasi 2-qismi AJ bandlariga asosan turgan jinoyatni sodir qilganlikda aybli deb topilsin. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 97-moddasi 2-qismi AJ bandlari bilan 22 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Jazoni umumiy tartibli koloniyalarda o'tashligi belgilansin. Jazo muddati 2020-yil 1-noyabr kundan boshlab o'talayotgan hisoblansin. Sud hukm o'qib bo'lgandan so'ng tomonlarga uning mazmun mohiyatini tushuntirdi. Hukmdan norozi bo'lgan taraflar belgilangan muddatda shikoyat kiritishlari mumkinligini aytdi. Shuningdek, sud jinoyatga sabab bo'lgan omillarni o'rganib, ichki ishlar bo'limiga va mahallaga xususiy ajrimlar chiqardi. Azizbek Qurbonov, Zafar Qo'shqorov, Samarqand yoshlar.